qalbimizdagi tuyg'ular quvvatini yillar sinarkan. Mustahkammi yoxud murt, samimiymi yoxud soxta, bir umrlikmi yoxud beqaror. Barini yillar sinarkan, barini namoyon etib qo'yarkan. Chunki yillarni aldab bo'lmaydi, vaqtni aldab bo'lmaydi. Avvaliga otashin tuyulgan tuyg'ular ko'p o'tmay muzdek so'nishiga ajablanmasa ham bo'lar shu bois. Ammo ikki ko'ngilni bir-biriga umrbod bog'lagan, ikki qalbning ildizini bir-biriga payvand etib yahlit niholga, chinorga aylantirgan tuyg'uning ham butun kuch qudratini yillar sinovi, hayot imtihoni shundoq namoyon etib qo'yarkanki, buning hikmatiga ham qoyil qolmay iloji yo'q. Ilk yoshlik chog'lari ko'ngilga cho'g'day tushgan, alanga olgan va eng muhimi oradan 30, 40, 50 va undan ham ko'proq yil o'tgan bo'lsa-da, so'nmay, o'lmay, tugamay yashab kelayotgan muhabbat, haqiqiy muhabbat tuyg'usi buning yorqin misolidir. Hayot yo'lini umrbod siz bilan bog'lagan haqiqiy muhabbatingiz, yoringiz, eng yaqin do'st, sirdosh va suyanchiq, ko'ngilning ham habibi, ham tabibi ekanini yillar o'tgan sari chuqurroq his eta borarkansiz. Axir qancha shodlik va quvonchni birga tuygansiz, qancha g'am va tashvishdan birga kuygansiz, qancha dardingizga malham, qalbingizga qanot bo'lgan yoringiz. Shularni o'ylagan sari jon tomiri qadar, jon qadar joningizga payvand bo'lib ketganini his etasiz bu aziz insonni. Birga o'tkazgan baxtli onlaringiz go'zal suratlar kabi ko'z oldingizda namoyon bo'lsa, yangi orzu umidlar, birga ko'rishni istaganingiz yana yangi shodliklar shukuhi xayolni o'ziga chorlayveradi, chorlayveradi. Faqat shu payt ko'ngil pardalarini topa olgan hofizning biroz hazin, biroz dardli, ammo nekbin va yorug' qo'shig'i quloqqa chalinadi. Ilohim, baxtimga omon bo'lingsiz. Qo'shiq beixtiyor sizning ham tilingizga ko'chadi. Lablaringiz pichirlay boshlaydi. Ilohim, baxtimga omon bo'l. Faqat omon bo'l. Shunda dunyoning ham shodligi bor bo'ladi. Dunyo butun bo'ladi. Faqat omon bo'l. Bugun baxtim tug'ilgan kunda, yangi orzu umidlar tug'ilgan kunda tilagim ham, niyatim ham bitta. Ilohim, baxtimga hamisha omon bo'l azizam.